eshikni tepaga ko'tarish uchun tepadan kesganda shu pulchatilni simini shuni kesib tashlashgan. Abdulhamid aka, kimlarni olib kelib kestirdingiz eshikni? Simini kesib tashlabdi-yu. Endi bizda ham xato bo'ladi sunnatilla. Bu yerda bolalar sal qaramagan, uni hammasini kesib tashlagan. Bilmayman nimaga, masalan, yo'qsiraganmi yoki eng muhimi, masalan, biz o'zimiz qilgan xatomizni to'g'riladik. Biz unaqa yarim yo'l tashlab ketmaymiz. Kerakda ham eng gilamisi anaqa kerak. Rozilik kerak bizga. Simlar almashdi hozir hammasi. Fonda hammasini ulab qo'ymadik. Hammasini boshidan yengil qilib o'zimiz cho'chimizdan qilib berdik. To'g'ri, ozgina vaqtdan yutqizdik, lekin klientni rozi qildik. Gap xato qilishda emas, gap uni tuzatishda, to'g'rimi aka? To'g'ri. Bunaqa narsalar chiqqanda ko'pchilik panikaga tushib qolib, ana xatoni Klientni bo'yniga qo'yib qo'yadi. kimgadir qo'yish yoki ustiga qo'yib yuborish. Biz ham qisman usta ham tushdi bu narsaga. Biz ham yonimizdan pul to'ladik. Xullas, muammoni yechish kerak, to'g'rimi aka? Uni xatosini qidirish kerak emas.